Navoiy shahridagi Saxovat markaziy dehqon bozorida O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan barcha turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlarining arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi tashkil etilgan. Ushbu yarmarkada go'sht va go'sht mahsulotlari, sarxil mevalar, yog', sabzavotlar, shirinliklar, ko'katlar va tuxum kabi 30 turdagi mahsulotlar mavjud. Arzonlashtirilgan yarmarkada mahsulotlar sifati nazoratga olingan hamda yarmarka rastalarini salqinlatish choralari ko'rilgan. Ushbu yarmarka faoliyatidan aholi mamnun va rastalar gavjumligiga guvoh bo'ldik. Saxovat bozori mahsulot cheklangan jamiyatimizning bugungidagi tarkibida 3 ta dehqon bozorlarimiz mavjud bo'lib, 13 kichik tuman, Guliston dehqon bozorlarimiz hamda markaziy dehqon bozorlarimiz o'z faoliyatini olib bormoqda. Asosan ushbu bozorlarimizda tashkil etilganligi oziq-ovqat va qishloq xo'jalik mahsulotlariga mo'ljallangan bo'lib, tadbirkorlarimizga qulay sharoitlar yaratish maqsadida markaziy dehqon bozorimizda qishloq xo'jalik mahsulotlari, kartoshka, piyoz, sabzi, sabzavotlar, hayvonlar alohida, go'sht mahsulotlari alohida, tovuq mahsulotlari sotish avliyollari, quruq meva, guruch mahsulotlari sotish uchun alohida rastalar tashkil qilingan bo'lib, shuningdek bozorlarimizdagi narx-navoni barqarorligini saqlash, mana mustaqillikimizning 32 yillik munosabati bilan bo'ladigan bayramimizga ko'tarinki ruhda xalqimizning kayfiyatini ko'tarish maqsadida yarmarka tashkil etilgan bo'lib, bunda asosan zaxiralarimiz oldindan shakllantirilgan, hozir 20-30 tonnadan ortiq kartoshka mahsulotlarimiz, piyoz, guruch va boshqa meva, sabzavot mahsulotlarimiz hammasi yetishtirilgan. Bundan tashqari mana shu mahsulotlarni saqlaydigan 300 tonnalik skladlarimiz mavjud. Xaridorlarga qulay sharoitlar yaratish maqsadida mana shu bozorlarimizda 8 ta kirish chiqish darvozalari mavjud bo'lib, ular masalan u atroflarda barchasida avtoturargohlar mavjud.